Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Nexia mashinasi. Nexia mashinani sotib olgan ekanlar, endi bir qator qarab bering deyishdi. Shuning uchun biz olib kirsa, bu yerda moy umuman qolmagan. Bir 300 grammcha yog'i tushdi, korobkani yog'i. Hozir biz chiskalarni qildik. Xudo xolisa chiroylilab tozaladik. Mana bu yerlarni ham germetika tushadigan joylarni. Hop, buni germetikalarni, prikladkalarni qilib 80 ga 90 2 litr moy quyib beramiz. Xudo xolisa o'rivinda bo'ladi. Bu yoqlarni ham hozir remen oldi sanlikdan qo'ygan ekan, remen tarafdan. Ularni ham bartaraf qilamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Kelaverasizlar, chiroyli qilib beramiz. Bu avtolli ham hozir buni ham yangilab, chiroyli qilib boshqa qilib beramiz. Shunaqa holatda mana keldi. Polностью moylarni almashtirib beramiz bularni ham. 10 ga 40 moy quyib beramiz. Xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Kelaverasizlar. Manzillarimiz tayyor. Pullarni ham arzon qilib, skidkalarda qilib beramiz.